Assalomu alaykum Hunarman TV a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Hunarman TV jamoasi yangi video roliklar qilishda davom etyapti. Sizga foydali bo'lsa biz juda ham xursand bo'lamiz. Va hozir yana bir video rolikni taqdim qilamiz. Fikringizni kommentariyada kutamiz va yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang va like tugmasini bosing. Video rolikni boshladik do'stlar. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana shkaturka jarayonini boshladik. Yana ichki qismi bu uyni mana mayak qo'yishni boshladik. Mana do'stlar, yana plus yopishtirib bo'lindi deyarli hammasi setkalab qo'yildi. Va shkaturka tayyor bu. Yana shkaturka bo'ladi usti. Mana qotir chig'imiz hozir hammasi. Ya'ni nam sovuq o'tmasligi uchun qilinadi bu asosiy. Burchaklariga setka qo'yib chiqdim. Ko'chadan ham xuddi shunday bo'ladi. Ya'ni fasad. Mana qotirib chiqiloqdi uje. Keyin mayak qo'yib yana shkaturka bo'ladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting va fikringizni kommentariyada qoldiring. Shkaturka jarayoni. Thank you.